Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 8-sinf geografiya darsida bugun sizlar bilan transport geografiyasi, O'zbekiston transportining zamonaviy rivojlanish mavzusini o'rganamiz. Diqqat bilan e'tiboringizni ekraningizga qarating. Transport geografiyasi bu ana shu transportda tashilayotgan yuk va yo'lovchilarni, demak, mamlakat bo'ylab hamda jahon bo'ylab ularni demak, manziliga yetkazib berish jarayonida aloqador bo'lgan tarmoqlarni o'z ichiga oladi hamda u geografik mehnat taqsimotining chuqurlashuviga ham sabab bo'ladi. Transportni biz iqtisodiyotning belbog'i deb ataymiz. Sababi ana shu tashilayotgan yuk va yo'lovchilarni manzildan manziliga yetkazib berish jarayonida ham uning salmog'i katta. Mamlakatlar aro iqtisodiy, madaniy aloqalarning yuksalishida ham demak, transport muhim rol o'ynaydi. Ya'ni bu ana shu kundalik hayotimizdagi barcha jarayonlarni o'ziga qamrab olganlik xususiyat bilan ham ajralib turadi. Hamda O'zbekistondagi transport tarmoqlari quyidagilardan iborat. Ya'ni quruqlik transporti, uning tarkibiga demak, temir yo'l hamda avtomobil transporti kiradi. Ikkinchi guruhimiz esa suv transporti. Ya'ni suv transporti asosan bizdagi daryo transportidan iborat va ana shu daryo transportida ko'proq Amudaryoning roli katta. Keyingi turimiz bu havo hamda elektron transport. Endi ana shu elektron transportga biz elektr uzatish liniyalarini kiritamiz. Hamda so'nggi guruhimiz bu quvur transporti bo'lib, unda asosan neft va tabiiy gaz tashiladi. Demak, bular ana shu O'zbekistonda uchraydigan transportning asosiy tarmoqlari hisoblanadi. Transport turlari xizmat ko'rsatish jarayonining o'zaro aloqadorligi asosida transport majmuasini tashkil qiladi hamda temir yo'l, avtomobil yo'llari qurilishiga ko'plab mablag' hamda vaqt kerak bo'ladi. Demak, ular ana shu xususiyati bilan ajralib turadi. Quvur transporti esa, demak, minglab tonna quvur sarflanadi. Bu ham ana shu quvur transporti uchun xos bo'lgan xususiyat hisoblanadi va suv havo transport yo'nalishi esa, ya'ni yo'nalish bu trassa hisoblanib, aynan ana shu yo'nalishlar oz mablag' evaziga yo'lga qo'yiladi. Transportda tashilayotgan yuklar, demak, quvur, suv, temir yo'l transportlarida tashiladigan bo'lsa, sarf xarajat avtomobil yoki havo transportiga nisbatan kamroq bo'ladi. Sababi ana shu avtomobil hamda havo transportida ko'proq talab yuqori bo'lganligi va aynan havo transport, ya'ni ana shu samolyotlarda tashilayotgan yuk yo'lovchilarining tannarxini, demak, yuqoriligi bu ularda, demak, yuk tashish hajmi yoki yo'lovchi tashish hajmi ana shu temir yo'l, quvur hamda suv transportiga nisbatan, demak, kattaligi bilan farq qiladi. Katta hajmli 100 minglab tonna yuklarni, demak, suv transporti, ya'ni aynan ana shu suv transportdagi tankerlarda tashilganda yo'l xarajati yana ham arzonga tushadi. Demak, ana shu sanab o'tgan transport tarmoqlarimiz ichida eng arzon tannarxga ega bo'lgani bu suv transporti hisoblanadi. Endi mana shu transport turlarimizga xos bo'lgan xususiyatlar bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni ana shu transportlarda tashilayotgan ish jarayoni, ya'ni transportning ishi uning yuk tashish hajmiga qarab belgilanadi. Ya'ni ana shu tashilayotgan yukni qanday masofaga, qancha masofaga tashilayotganligi va uning hajmi orqali ham belgilanadi. Hamda ana shu yuk tashish hajmi ma'lum vaqtda ma'lum masofaga tashilgan yuk miqdori hisoblanadi. Ya'ni qaysidir davrda ana shu tashilayotgan yukni hajmiga qarab belgilanadi. Demak, u tonna yoki kilometrlarda ifodalanadi. Transportning turlari qanday yukning tashishiga, harakat tezligiga va qancha yukni ko'tara olish qobiliyatiga qarab guruhlarga ajratiladi. Transport, demak, sanoat bilan qishloq xo'jaligining ishlab chiqarish aloqalarini, turli hududlar o'rtasidagi mahsulot almashinishini hamda tashqi savdoni ta'minlaydi. Ya'ni ana shu sanoat, qishloq xo'jaligi, demak, hududlar o'rtasidagi o'zaro aloqalar hamda tashqi savdoni, demak, rivojlantirishda, ya'ni harakatlantirishda bevosita transport tarmoqlariga, demak, murojaat qilinadi. Ana shu jarayonda ularning, demak, samaradorligi ortib boradi. Yangi hududlarni o'zlashtirishda ham transport yo'llari o'tkaziladi. Ya'ni aynan biror bir hududda kichik shaharchani bunyod etadigan bo'lsak, albatta u joyda, demak, binolarga mos holda avtomobil yo'llari yoki temir yo'l orqali ham yo'llar o'tkaziladi. Demak, bular ham ana shu transport yo'llariga misol bo'la oladi. Hozirgi zamon shaharlari hayotini, demak, transportsiz tasavvur qilib bo'lmaydi.
Ya'ni umuman olganda kundalik hayotimizning deyarli barcha sohalari ham aynan transport turlariga bog'langan. Demak, transport iqtisodiyotning zarur tarmog'i bo'lib, unga ko'p miqdorda elektr, yoqilg'i, metal hamda yog'och sarflanadi. Temir yo'l transporti bu ana shu yuqorida ta'kidlab o'tgan transport tarmoqlarimizda, ya'ni O'zbekistondagi transport turlari orasida muhim ahamiyatga egaligi bilan ajralib turadi hamda u iqlimiy sharoitlar va yil fasllari qanday bo'lishidan qat'iy nazar, demak, harakatlarni olish qobiliyati bilan ajralib turadi. Demak, temir yo'l transportining tezligi katta hamda yuk tashish tannarxi nisbatan pastligi bilan farq qiladi. Temir yo'l magistrallarini turli yo'nalishlarda ham qurilishi mumkin. Ya'ni bu yerda magistral deganda biz, ya'ni lotincha magistralis, ya'ni asosiy so'zdan olingan bo'lib, asosiy yo'nalish, asosiy transport yo'li degan ma'noni bildiradi. Ya'ni o'sha mamlakat hayotidagi temir yo'l transporti bo'ladimi yoki avtomobil transporti bo'ladimi, asosiy ahamiyatga, ya'ni katta ahamiyatga ega bo'lgan yo'llarni biz magistral yo'llar deb ataymiz. Mamlakatimizdagi, demak, temir yo'llarning umumiy uzunligi bugungi kunga kelib 7000 kilometrdan ortiq. Hozirgi kunga kelib, demak, respublikamizning chekka hududlarini rivojlantirishni tezlashtirish maqsadida Navoiy, Uchquduq, Nukus hamda Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarini bog'lovchi G'uzor, Boysun hamda Qumqo'rg'on temir yo'l liniyalari va Toshkent bilan Farg'ona vodiysi viloyatlarini bog'lovchi Angren Pop temir yo'llar qurildi hamda ana shu temir yo'llar ham bugungi kunga kelib bitkazildi va elektrlashtirildi. Demak, bugungi kunga kelib mamlakatimizda ana shu temir yo'l transporti orqali yiliga 15-20 milliondan ortiq yo'lovchilar tashilmoqda. Hamda so'nggi yillarda temir yo'lning qurilishi va elektrlashtirilishiga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Va natijada poyezdlarning qatnov tezligi, yo'llarning o'tkazish imkoniyati hamda ish unumini ortib borayotganligini ham ko'rishimiz mumkin va aynan shu joydagi yo'llarning o'tkazish imkoniyati nima ekanligini tushunib olamiz. Ya'ni yo'lning o'tkazish imkoniyati deganimizda biz ana shu temir yo'l liniyasi orqali bir kecha kunduzda, demak, o'tishi mumkin bo'lgan poyezdlar miqdorini tushunishimiz mumkin. Bular ana shu yo'lning o'tkazish imkoniyati hisoblanadi. Temir yo'llarni jahon talablari darajasida texnik jihozlanishi tufayli Toshkent-Samarqand yo'nalishida yo'lovchilar tashishga mo'ljallangan zamonaviy Afrosiyob tezyurar poyezdi ham qatnovi yo'lga qo'yilgan. Endilikda Afrosiyob, demak, elektropoyezdlari Toshkent-Buxoro hamda Toshkent-Qarshi Shahrisabz yo'nalishlari bo'yicha ham harakatlanmoqda. Ya'ni ularning ana shu liniyalarini, demak, kengaytirilganligini ham ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi tarmog'imiz bu avtomobil transport hisoblanadi. Ya'ni bu o'sha quruqlik transportining keyingi yirik tarmoq hisoblanib, avtomobil transporti asosan yuklarni, demak, boshqa transportga ortmasdan bevosita ana shu iste'molchiga yetkazib beriladi. Ya'ni avtomobil transportini biz manzildan manzilgacha yetkazib berish imkoniyati bilan ajralib turishni ham ta'kidlab o'tishimiz mumkin. Avtomobil transporti sanoat va qishloq xo'jaligi korxonalarini magistral transport yo'llari bilan bog'laydi. Shaharlar va shahar atrofidagi hududlarni yuklarning asosiy qismini, demak, tashib berishi bilan ajralib turadi. Qisqa, ya'ni 100 kilometrgacha va o'rtacha masofalarga yuklarni hamda yo'lovchilarni tashishda temir yo'l transportiga nisbatan avtomobil transportining, demak, ahamiyati kattaroq. Mamlakatimizdagi tog'li rayonlarda avtomobil transportining ahamiyati ayniqsa katta. Sababi ana shu tog'li hududlarda temir yo'l transportini, demak, yuzaga keltirishda bir qancha noqulayliklar ham, demak, paydo bo'ladi. Aynan mana shu jarayonlarda biz avtomobil yo'llarini qurib, demak, ularni foydalanish imkoniyatimiz yuzaga keladi. Demak, avtomobil transporti ham aynan ana shu iqlimni, yil fasllarini ham tanlamaslik kabi xususiyatlar bilan ham ajralib turadi. O'zbekistondagi, demak, asosiy avtomobil yo'llari, demak, 1940 yillarda qurilgan Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Qashqadaryo hamda Surxondaryo viloyatlari orqali o'tadigan katta o'zbek traktining ahamiyati katta hamda ana shu katta o'zbek traktining umumiy uzunligi 700 kilometrdan ortadi va ushbu rasmlarda ham ana shu katta o'zbek trakti ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni bu ana shu poytaxtni janubiy viloyatlar, ya'ni ana shu Termiz bilan bog'laydigan muhim ahamiyatga ega bo'lgan avtomobil yo'li hisoblanadi.
Keyingi demak asosiy avtomobil yo'llaridan biri bu 1959-yilda qurilgan Toshkent Angren Qo'qon avtomobil yo'li bo'lib, uning uzunligi 248 kilometrni tashkil qiladi. Hamda u ana shu poytaxtimizni, ya'ni Toshkentni Farg'ona vodiysi viloyatlari bilan bog'lab turadi. Hamda u avtomobil yo'li Qurama tizmasidagi Qamchiq dovonidan o'tkazilgan. Hamda ana shu dovonda uning balandligi dengiz sathidan 2270 metrni tashkil qiladi. Demak, ushbu yo'l orqali Toshkentdan Farg'ona vodiysiga tashiladigan yuklarga qaraganda ana shu yo'l ochilgandan keyin, demak, tashish tezligi 3-4 baravarga tezlashganini ham ko'rishimiz mumkin. 2012-yilda qurilgan, uzunligi 116 km bo'lgan Guliston-Ohangaron avtomobil yo'li ham, demak, foydalanishga topshirilgan bo'lib, demak, bu ham ana shu avtomobil transportidagi asosiy yo'llardan biri hisoblanadi. Mamlakatimizning Qozog'iston hamda Qirg'iziston bilan transport iqtisodiy aloqalari Toshkent shahri orqali amalga oshiriladi va shaharda avtomobil harakatini kamaytirish maqsadida, demak, shahar tashqarisida uzunligi 64 kilometrdan ortiq bo'lgan halqa yo'li ham qurilgan. Mamlakatimizdagi, demak, hududlarni xorijiy mamlakatlar bilan bog'laydigan avtomobil yo'llari ham qurilgan. Ya'ni Xitoy va Pokistonga chiqish uchun, demak, Andijon, O'sh, Ergashdan, Qashqar avtomobil yo'li, Hind okeaniga chiqish imkonini beradigan Termiz, Xirot, Karachi avtomobil yo'llari ham, demak, qurilishda O'zbekiston ham qatnashmoqda. Hamda ana shu Toshkentdan Tinch okeaniga chiquvchi, demak, Toshkent, Andijon, O'sh, Ergashdan hamda Qashqar avtomobil yo'lini ham ushbu xarita orqali ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu orqali mamlakatimiz bevosita Tinch okeaniga chiqish imkoniyatiga ega bo'ladi. Keyingi tarmog'imiz bu suv transporti hisoblanadi. Ya'ni suv transportida tabiiy suv yo'llaridan foydalaniladi. Unga yoqilg'i ko'p sarflanmaydi hamda katta hajmli yuklarni ham tashiyveradi. Lekin uning noqulay tarafi harakati birmuncha tezligi kam. Hozirda suv transporti Amudaryo kemachiligidan iborat. Respublikamizda Termiz daryo porti, Xorazm daryo floti, Qoraqalpog'iston daryo floti kabi birlashmalar tashkil etilgan bo'lib, mamlakatimizdagi daryo flotida 150 ga yaqin, demak, teplohod, barjalar, yordamchi kemalar, demak, boshqa texnik vositalar harakatlanmoqda. Yuklar asosan Termiz Hayraton, Sharlovuq To'rtko'l, Xo'jayli To'rtko'l, Xo'jayli Beruniy, Qoratov Taxiyatosh yo'nalishlari orqali tashiladi. Demak, ana shu suv transportida tashilayotgan yuklarni sarflanadigan, demak, haqni biz fraq deymiz. Ya'ni suv yo'lida yuk tashish haqi bo'lib, bu haq yukning og'irligi, qancha masofaga tashilishi, hajmi, kemada tashish vaqt miqdoriga ko'ra belgilanadi. Demak, ana shu O'zbekiston bevosita okean va dengizlarga chiqa olmasligi sababli ham, demak, chetga sotgan mollarini chet el kemalarida tashib ko'p mablag' sarflashiga to'g'ri kelmoqda. Shuning uchun ham bizning mamlakatimiz ana shu Tinch okeaniga yoki Hind okeaniga chiqish imkoniyati ni beradigan temir yo'llar hamda avtomobil yo'llar qurilishida ham qatnashmoqda. Hamda bu orqali O'zbekiston ham yaqin kelajakda bevosita ana shu okeanlarga chiqish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hamda ana shu bizda yetishtirilayotgan mahsulotlar ham, demak, bevosita ana shu xorijiy mamlakatlar bozorlariga tashishda ham, demak, aynan mana shu yo'llarning ahamiyati katta bo'ladi. Demak, keyingi transport turimiz bu havo transporti hisoblanadi. Endi havo transporti uchun quyidagi xususiyatlar xos. Ya'ni transportning eng qimmat va shu bilan birgalikda eng tez harakatlanadigan hamda joy relyefiga kam bog'liq bo'lgan transport turi hisoblanadi. Ya'ni buning afzalliklari eng qimmat bu noqulayligi hisoblanadi hamda eng tez harakatlanishi hamda joy relyefiga kam bog'langanligi bilan ajralib turadi. Hamda yo'lovchilarni uzoq masofaga eltishda biror bir transport havo transportini o'rnini bosa olmaydi. Havo transportida tashiladigan yuklarning ko'pchiligi, demak, shoshilinch hamda qimmatbaho yuklar, ya'ni sifati tez buziladigan mahsulotlar hisoblanadi. Hamda Toshkent, demak, ana shu havo transportida mamlakatimizning, demak, eng yirik havo transporti tuguniga aylangan. Hamda havo transporti orqali, demak, yiliga 2 million atrofida, demak, yo'lovchi tashiladi. Hamda har xil yuk tashish jihatidan ham
ahamiyatliligi bilan ajralib turadi. Mahalliy havo yo'llarining uzunligi esa 60 ming kilometrdan ortadi. Ya'ni mahalliy havo yo'llari deganda aynan o'sha o'zimizning mamlakatimiz orasidagi viloyatlar o'rtasida, demak, havo yo'llarining umumiy uzunligini tushunamiz. Demak, ana shu mahalliy havo yo'llarining umumiy uzunligi 60 ming kilometrdan ortiq. Keyingi transport turimiz bu quvur transporti hisoblanib, quvur transporti uchun quyidagi xususiyatlar xos. Ya'ni quvur transportidan asosan gaz hamda qisman neft tashishda ham foydalaniladi. Gaz quvurlari ichida Jarqoq, Buxoro, Samarqand, Toshkent hamda Muborak Toshkent trassalarining ahamiyati katta. O'zbekistondan demak Uralga tortilgan quvurning uzunligi 2100 kilometrni tashkil qiladi hamda Moskvaga tortilgan quvurning uzunligi esa 3500 kilometrdan ortiq bo'lib, demak, ularda asosan gaz tashiladi. Hamda ana shu gaz quvurlarining diametrini kattaligi hamda uzunligi jihatdan jahondagi oldingi o'rinlardan birini egallaydi. Quvur transportining, demak, gaz yoki neftni qanday bosim bilan harakatlanishiga ham bog'liq. Ya'ni fan va texnika yutuqlari bugungi kunga kelib 120 atmosfera bosimida gazni yuborish imkoniyatini yaratib bermoqda. Lekin mamlakatimiz quvur transporti hozircha bosim 40 atmosfera bosimidan oshmayapti. Endi ana shu quvur transporti tashilayotgan gaz hamda neft mahsulotlari ham iqlim bilan bevosita bog'liq. Ya'ni masalan olaylik shimoliy hududlarda joylashgan mamlakatlarda ana shu qish faslini sovuq kunlardan iborat bo'lganligi sababli aynan mana shu gaz quvurlari orqali tashilayotgan neft va gazlarni muzlab qolishi ham kuzatiladi. Ya'ni u jarayonda ular ana shu aynan gaz quvurlariga gaz yoqish orqali, ya'ni quvurlarni isitish orqali ham, demak, ularni muzlab qolmasligini oldini olishadi. Lekin bizni mamlakatimizni ob-havosi, ya'ni iqlimi bunday xususiyatlar kuzatilmaganligi sababli ortiqcha mablag' ham sarflanmaydi. Hamda keyingi transport turimiz bu elektron transport bo'lib, mamlakatimizda elektron transport tizimi vujudga kelishi va uning O'rta Osiyo tizimiga ulanishi bilan transportning yangi turi, ya'ni elektron transport yuzaga keldi. Viloyatlar aro hamda davlatlar aro o'tkazilgan yuqori kuchlanishli elektr liniyalari orqali ham elektr quvvati uziladi. Ya'ni mana shu elektr simlari orqali yuborilayotgan elektr energiyasi hamda boshqa mana shu elektron transport tarmoqlari, demak, birgalikda, demak, elektron transportni yuzaga keltiradi. Demak, aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, mavzuga oid mustahkamlashni birgalikda takrorlab olamiz. Ya'ni ana shu mustahkamlash jarayonida sizlarga bugungi mavzuyimiz bo'yicha, demak, quyidagi ta'riflar keltirib o'tilgan. Hamda ana shu ta'riflarning, demak, to'g'ri bo'lsa ha javobni belgilaysiz, noto'g'ri bo'lsa yo'q javobni belgilash orqali, demak, tekshirib olamiz. Keling endi birinchi topshiriqni o'qiyman va birgalikda bajaramiz. Ya'ni magistral so'zi lotincha magistralis asosiy degan ma'noni bildirib, asosiy yo'nalish, asosiy transport yo'li degan ma'noni bildiradi. Xo'sh, aziz o'quvchilar, ushbu ta'rifimiz to'g'ri ko'rsatilganmi? Javobingizni tekshirib ko'ramiz. Ya'ni ushbu ta'rifimiz to'g'ri ko'rsatilgan ekan. Ikkinchisi, Toshkent bilan Farg'ona vodiysini G'uzor, Boysun, Qumqo'rg'on temir yo'li bog'lab turadi. Xo'sh, ushbu ta'rifimiz to'g'ri ko'rsatilgan aziz o'quvchilar? Demak, ushbu ta'rifimiz noto'g'ri ko'rsatilgan. Ya'ni Toshkent bilan Farg'ona vodiysini Angren Pop temir yo'li bog'lab turadi. G'uzor, Boysun, Qumqo'rg'on temir yo'li esa Qashqadaryo hamda Surxondaryo viloyatlarini bog'lab turuvchi temir yo'l liniyasi hisoblanadi. Yil davomida temir yo'ldan 15-20 milliondan ortiq yo'lovchi foydalanmoqda. Ya'ni ana shu temir yo'l transportiga bu joyda nafaqat ana shu viloyatlar o'rtasida tashilayotgan, ya'ni poyezdlar orqali tashilayotgan yo'lovchilar, balki aynan ana shu poytaxtimizda joylashgan metropolitenda tashilayotgan yo'lovchilarni ham kiritib olishimiz mumkin. Xo'sh, endi aynan mana shu yil davomida temir yo'l transportidan 15-20 milliondan ortiq yo'lovchi foydalanmoqdami? Javobingizni ko'ramiz. Ya'ni ushbu ta'rifimiz ham to'g'ri ko'rsatib o'tilgan ekan. Keyingisi, mamlakatimizning tog'li rayonlarida temir yo'l transportining ahamiyati katta. Demak, aziz o'quvchilar, aynan tog'li rayonlarda temir yo'l transportining ahamiyati kattami? Demak, ushbu ta'rifimiz noto'g'ri ko'rsatilgan. Ya'ni temir yo'l transporti tog'li hududlarda uni qurish, foydalanish birmuncha noqulayliklarni yuzaga keltirgan. Xo'sh, o'ylab ko'ringchi, aynan mana shu tog'li rayonlarda qaysi transport turidan foydalanish qulay?
To'g'ri topdingiz, demak, tog'li hududlarda avtomobil transportdan foydalanish birmuncha qulay. Xo'p. Keyingisi, katta o'zbek traktining uzunligi 700 kilometrdan ortadi. Ushbu tarif to'g'ri ko'rsatilganmi? Demak, katta o'zbek trakti agar yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, yodingizdan ko'tarilmagan bo'lsa, Toshkent bilan Termizni bog'lab turuvchi asosiy avtomobil yo'li hisoblanar edi. Aynan ana shu katta o'zbek traktining uzunligi 700 kilometrdan ortadimi? Demak, bu javobimiz to'g'ri ko'rsatilgan. Keyingisi, O'zbekiston dunyo okeanida o'zining flotiga ega. Xo'sh, aziz o'quvchilar, O'zbekiston dunyo okeanida o'zining flotlariga egami? Demak, ushbu tarifimiz noto'g'ri ko'rsatilgan. Xo'p, keyingi tarifimiz havo transporti eng qimmat va eng tez harakatlanadigan joy relyefiga kam bog'liq bo'lgan transport turidir. Xo'sh, ushbu tarifimiz havo transporti uchun xosmi? Demak, javobingizni tekshiramiz. Ya'ni aynan havo transporti uchun to'g'ri keltirilgan tariflarimiz to'g'ri ko'rsatilgan ekan. Xo'sh, aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Birinchi topshirig'imiz darslikdagi transport geografiyasi, O'zbekiston transportining zamonaviy rivojlanish mavzusini yaxshilab o'qib chiqing hamda O'zbekiston transport tarmoqlaridan biriga ta'rif yozing. Ta'rif yozish jarayonida qisqacha ma'lumot bering hamda ana shu transport tarmoqlaridan, demak, yiliga qancha yo'lovchi foydalanmoqda, qancha yuk tashilmoqda va aynan ana shu tarmoqning O'zbekistondagi asosiy liniyalari qaysilar ekanligini daftaringizga qisqacha qilib yozib qo'ying. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Mavzuyimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 8-sinf O'zbekiston tarixi darsini boshladik. Yodingizda bo'lsa, 8-sinf O'zbekiston tarixi darsidan o'tilgan mavzularimiz, ya'ni amirlikdagi ijtimoiy iqtisodiy hayot hamda ichki va tashqi savdo mavzularini sizga mustaqil bajarish uchun topshiriq sifatida bergan edim. Xo'sh, siz bu mavzularni qanday o'zlashtirdingiz? Keling, buni biz testlar yordamida yoki savollar yordamida tekshirib ko'ramiz. Savollarda ko'rib turibdiki aziz o'quvchilar, birinchi savolimizda amlok, mulk, suyrg'ol, tanho, vaqf bular nima? Xo'sh, sukka o'quvchilarimiz bunga javob topa olishdi. Demak, amlok, mulk, suyrg'ol, tanho va vaqf bular nimalar ekan? Buxoro amirligidagi yer egaligi turlari ekan. Siz bularning har birida albatta daftaringizda javoblar bor va bularning har biriga siz ta'rif bera olasiz deb o'ylayman. Ikkinchi savolimizda Buxoro amirligidagi davlatning asosiy soliqi bu. Biz ko'plab soliqlar haqida sizga ma'lumot bergan edik, lekin ularning ichida eng asosiysi qaysi ekan? Eng asosiysi bu xiroj. Arablar davrida ham qanday naql yurar edi aziz o'quvchilar? Kuch xirojda derdi arablar. Xuddi shunday holat Buxoro amirligida ham sodir bo'libdi. Demak, davlatning asosiy solig'i bu o'sha mol-mulkning yoki o'sha hosilning 5dan 2 qismi miqdorida olinadigan soliq ekan. Va 3-chi savolimiz, qaysi shaharlar Tangrining jamoli va dunyoning husni deya ulug'langan? Buxoro amirligidagi qaysi shaharlar xuddi shunday nomlar bilan ulug'langan ekan? Qani javoblaringizni bir tekshirib ko'ringchi. Buxoro va Samarqand. Demak, Tangrining jamoli, Islom dinining gumbazi nomlari bilan Buxoro atalgan ekan. Sayqali ro'yi zamin ast, ya'ni dunyoning husni deya Samarqand shaharlari nomlangan ekan. Keling, keyingi topshirig'imizga o'tamiz. Keyingi topshirig'imizda biz o'sha ushbu xaritadan foydalangan holda Buxoro amirligining chegaralari. Bu yerda sizga mana bu chegaralar albatta darsligingizda mavjud. Xo'sh, buni hozirgi siyosiy xaritamiz yordamida siz ko'rsatib bera olasizmi aziz o'quvchilar?
Albatta siz ko'rsatib bera olasiz. Bu yerda mana Qashqadaryo, Tojikistonning o'sha Panjkent, Hisor hududlari, Xo'jand, Afg'onistonning bir qismi, shuningdek Turkmanistonning mana Murg'ob daryosigacha bo'lgan, Zarafshon, Qozog'istonning Turkistongacha bo'lgan hududlari, demak, ular Buxoro amirligi hududlari ekan. Xo'sh, Farg'ona vodiylari kirganmi o'sha paytda Buxoro amirligi hududiga aziz o'quvchilar? Yo'q, chunki Farg'ona vodiysi va Toshkent o'zi alohida Qo'qon xonligi tarkibida bo'lgan ekan Buxoro amirligi davrida. Endi amirlikning yer maydoni 200 ming kilometr kvadrat, aholisi esa 2 million. Xo'sh, sizda bu javoblar bor edi, aziz o'quvchilar. Ular haqida sizda bilim paydo bo'ldi, yanada mustahkamlanib va keling yangi mavzuyimizni boshlaymiz. Yangi mavzuyimiz, daftarlarimizga ochib yozib olamiz, Buxoro amirligidagi tashqi siyosat va madaniy hayot. Tashqi siyosat deganda aziz o'quvchilar nimani tushunishimiz kerak? Albatta, davlat sarhadidan tashqarida ro'y berayotgan siyosat bu tashqi siyosat deyiladi. Xo'sh, o'sha paytda Buxoro amirligida qanday tashqi siyosat yoki qaysi davlatlar bilan tashqi aloqalar o'rnatilgan ekan? Shu haqdagi savollarga sizda mana shu darsimizni eshitishingiz mobaynida albatta javob paydo bo'ladi. Birinchi rejamiz bu tashqi siyosat tamoyillari. Xo'sh, qanday tamoyillar asosida Rossiya, Buyuk Britaniya bilan munosabatlar o'rnatgan ekan va Buxoro amirligidagi madaniy hayot, buni ham biz alohida sizga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Demak, e'tiboringizni mana o'sha davrdagi xaritaga qaratadigan bo'lsak, Buxoro amirligi mana chegarasini ko'rib turibsiz. Mana Murg'ob daryosi, yuqorida aytib o'tganimdek, mana shu hudud Buxoro amirligining hududi ekan. Xo'sh, tashqi siyosatda birinchi o'rinda uch xonlik orasida yetakchi bo'lish. Qaysi xonliklar? Bu Xiva xonligi hamda Qo'qon xonligi orasida yetakchi bo'lish. Payt kelganda agar armiyasini kuchaytira olsa, kerak bo'lsa ularni bosib olishga ham harakat qilar edi. Buni biz Amir Nasrullo davrida ko'rib chiqqan edik aziz o'quvchilar. U Qo'qon xonligi hududini egallab olgan edi. Ikkinchi tamoyili Xurosonda o'rnashib olish. Xo'sh, qayer Xuroson? Aziz o'quvchilar, Xuroson mana bir qismini Xiva xonligi tarkibida bo'lgan o'sha Turkmanistonning Kaspiy dengizi bo'yidagi hududlar Eron hududida edi. Uni o'ziniki qilib olish. Uchinchi tamoyil Rossiya va boshqa davlatlar bilan savdo aloqalarini o'rnatish. Xo'sh, savdo aloqalarini o'rnatishning asosiy sababi o'sha davrda Buyuk Ipak yo'lining faoliyatini to'xtaganligida edi. Shu sababdan ham biz yuqoridagi mavzuda ko'rib chiqqan edik, asosan Rossiya, Xitoy, Eron va Hindiston bilan savdo aloqalarini olib borish bilan cheklanib qolgan edi bizning xonliklar. Va 4-chi tamoyilimiz O'rta Osiyo musulmonlar amiri sifatida Astraxandan Makkaga boradigan yo'lni nazorat qilish. Mang'itlar o'sha paytda xuddi Usmoniylar imperiyasidagi sultonlar kabi o'zlarini barcha musulmonlarning amirlari deb e'lon qilishgan edi. Shu maqsadda ular hududlaridan o'tayotgan o'sha haj safariga bormoqchi bo'lgan musulmonlarni yo'llarini bexatar qilish maqsadida Astraxan orqali haj safariga borish yo'li uchun Rossiya bilan diplomatik aloqalarni yaxshilashgan ekan. Demak, tamoyillar haqida bizda bilim paydo bo'ldi va Rossiya bilan munosabatlar. Xo'sh, Rossiya bilan munosabatlarning asosiy sababi bu asosan o'sha savdo aloqalaridan tashqari yirik davlatlardan o'ziga ko'mak, yordam olish edi. Shu maqsadda 18 asrda Doniyolbiyning elchisi bo'lgan Ernazarbiy, asl ismi Ernazar Maqsudov, juda kuchli diplomat, uzoqni ko'ra biluvchi inson edi. U Rossiyaning o'sha paytdagi imperator Yekaterina II'ning huzuriga borgan va o'zining o'sha 2 marta qilgan elchilik aloqalari davrida ikkita mustaqil davlatni bir-biri bilan yaxshi munosabat o'rnatishiga sabab bo'lgan ekan. Aziz o'quvchilar, mana shu yerdan ham ko'rinib turibdiki, elchining roli juda ham katta davlatlar o'rtasidagi munosabatni
o'rnatishdi. Xuddi mana shunday yaxshi elchi bo'lgan Ernazarbiy hatto Yekaterina 2dan o'sha madrasa qurish uchun mablag' ham oladi. Va bu mablag'iga hozirgacha mavjud bo'lgan Buxorodagi Ernazarbiy madrasasini qurdirar ekan. Demak, diplomatik aloqalarni yaxshilay olgan Ernazarbiy Rossiya bilan, demak, 18-asrda bizning munosabatlarimizning yaxshilanishiga sababchi bo'lgan ekan. Keyingi elchi bu Amir Shohmurod davrida 1797-yilda yuborilgan o'sha polvon qo'li qo'rchi. Xo'sh, qo'rchi qanday lavozim ekan? Qani bir xotirasi mustahkam o'quvchilarimiz bir eslab ko'rsinchi. Harbiy ish mavzusidan o'tgan edik. Qo'rchi bu o'sha qurol aslahalar turadigan omborxonalarni nazoratchisi. Xuddi shu lavozim egasi bo'lgan polvon qo'li o'sha Buxoro va Eron munosabatlari keskinlashganda Rossiyadan yordam olishi mumkinligi haqidagi xabarni yetkazib boradi va Amir Shohmurod Rossiyadan bu haqda kelishuv imzolashga harakat qiladi. Lekin afsuski, bu paytda Rossiya Turkiya bilan bo'layotgan urushlari sababli ham bunga rozilik bermaydi. Amir Nasrulloh davrida esa 1826-1860-yillarda asosan elchilar o'sha savdo bojini kamaytirish maqsadida kelishuvga erishishadi. Shu tariqa Rossiya bilan bo'layotgan bizning diplomatik aloqalarimiz asta-sekinlik bilan yaxshilana boshladi. Nega? Chunki Rossiya haqida bizning O'rta Osiyo uchun ko'proq ma'lumotlar kerak edi. Sharqqa qarab yurishi uchun ham Buxoro amirligidan ko'proq ma'lumot olish uchun ko'plab elchilarini jo'natadi. Ularning orasida 1858-yilda tashrif buyurgan Ignatiev bu eng so'nggi Rossiyadan kelgan elchi bo'ladi. Chunki ungacha Rossiya deyarli bizning xonliklar haqida, ularning tabiiy boyliklari, qo'shinlarining ahvoli yoki qo'shnilari bilan qanday munosabatda ekanligi haqida deyarli ma'lumotlarga ega bo'ldi va bosqinchilik yurishlarini boshlashga harakat qila boshladi. Rossiya va Buyuk Britaniyaning manfaati O'rta Osiyoga to'qnashdi. Xo'sh, nega? Chunki Hindistonni egallab olgan Buyuk Britaniya endi Afg'oniston orqali O'rta Osiyoni ham egallashga harakat qila boshlaydi. Bu paytda esa Turkiya bilan o'sha Qrim urushini olib borib, Qrimdagi urushda mag'lubiyatga uchragan Rossiya esa Qora dengiz bo'ylarida o'sha ingliz flotini kiritmaslik uchun ham jon jahdi bilan Buyuk Britaniyaga qarshi chiqadi. Mana quyidagi rasmda ham ko'rgan bo'lsangiz, bu yerda o'sha ayiq tasvirida bu Rossiya, sher tasvirida esa biz Buyuk Britaniyani tasvirlashga harakat qilganmiz aziz o'quvchilar. Demak, ularning manfaati shu O'rta Osiyo xonliklariga to'qnashadi. Va bu manfaat natijasida Buyuk Britaniya ham o'zini ekspeditsiyalarini jo'natishni boshladi. Birinchi ekspeditsiyasi bu 1825-yilda zobit Murkfordning kelishi edi. U kelganida albatta o'sha Buxoro amiri bilan yaxshi munosabat o'rnatishga, unga qurollarni taklif qila boshlaydi. Buxoro amiri esa o'sha Rossiya bilan munosabatni yomonlashib qolishidan qo'rqib ham bu elchilarga yaxshi munosabatda bo'lmadi. Murkforddan so'ng 1832-yilda Aleksandr Bjornes o'zini arman savdogari qiyofasida Buxoro amirining qushbegisi bilan aloqani yaxshilashga harakat qila boshlaydi. Ko'plab o'sha boyliklar yoki savdo mollarini olib kelish yordamida Buxoro amirligidan qimmatli ma'lumotlarni o'zlashtirishga harakat qiladi. Bunday holat albatta Rossiyaning jahlini chiqaradi va u Buxoro amirlariga Buyuk Britaniya bilan hech qanday munosabat o'rnatmaslik haqida kelishuvni imzolash uchun o'z elchilarini jo'natadi. Hatto o'sha kelgan elchilarini zindonga tashlashi lozimligi haqida ham u Buxoro amirlarini o'qitirishga harakat qiladi. Chunki agar O'rta Osiyo hududi, agar Afg'oniston orqali Buxoro amirligiga kirib kelishni boshlaydigan bo'lsa, albatta Rossiyaning O'rta Osiyodagi asosiy mustamlakalardan quruq qolish ehtimoli yuqori edi. Mana shunday bir sharoitda Buyuk Britaniya va Rossiyaning munosabatlarini biz 9-sinf jahon tarixi darsida yana davom ettirishimiz mumkin va bu bizning o'sha Chor Rossiyasi tomonidan bosib olinishimizga ham sabab bo'lishini
ko'rib chiqamiz aziz o'quvchilar. Endi keling Buxoro amirligidagi o'sha madaniy hayot mavzusini boshlasak. Buxoro amirligidagi o'sha mang'itlar davrida diniy mutaassiblikning kuchliligi tufayli ham texnika yoki ilm sohasida yuritilgan yutuqlar deyarli bo'lmadi. Faqatgina tarix, adabiyot, me'morchilik va san'at sohasidagi yutuqlar yoki o'sha adabiyotlargina shakllana oldi xolos. Bularga misol tariqasida o'sha Muhammad Yoqub ibn Doniyolbining Gulshan ul Mulk asarida aynan tarixiy asarlar jumlasiga kirib, o'sha davrdagi sulolalarning har birining yuritgan siyosati haqida bayon etilgan yoki Mir Olim Buxoriyning Fathnoma-i Sultoniyda Amir Haydarning olib borgan yurishlari haqida biz ma'lumotga ega bo'lganmiz. Shuningdek, eng to'liq ma'lumot bu tarixiy Amir Haydar. O'sha Buxoro amirlari orasida Amir Haydar alohida o'sha ilm ma'rifatga e'tibor qaratgan amirlardan bo'lgan. U haqidagi tarixiy asarlar ham juda ko'plab uchrab turgan ekan o'quvchilar. Endi adabiyot. Adabiyot borasida eng asosiysi bu Muhammad Niyoz Nishotiyning Husn ul Dil asari. Ya'ni bu asarida u majoziy ma'noda insonning o'sha axloqida kuzatilayotgan yaxshilik va yomonlik obrazlari inson qiyofasida tasvirlangan. Ularni o'sha o'rtasidagi murosasiz kurashlar, axloqiy qarashlar bo'yicha o'sha Husn ul Dil asari eng mashhur asarlardan biri hisoblanadi. Shuningdek, uni Qushlar munozarasi asarida ham majoziy ma'noda qushlarni keltirish yordamida insonlar o'rtasidagi aloqalarni u chiroyli shoirona tarzda bayon etar ekan. Shuningdek, Vola. Vola asli o'zi ko'zi ojiz bo'lsa-da, lekin uning juda ham shirali ovozi bo'lgan va uning o'sha ikkita devoni 3000 misradan iborat she'rlari devon holida keltirilib, asosan o'sha jamiyatdagi zolimliklar, o'sha hukmdor tabaqalar yoki boylarning kambag'allarga qilayotgan zulmlarini juda ham chiroyli tarzda bayon etib kelgan ekan. Va Mujrim Obid ham aynan o'zining asarlarida jamiyatdagi illatlarni tanqid qilgan. Va alohida mavzu sifatida biz tasviriy san'at va musiqani alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak aziz o'quvchilar, chunki mang'itlar davrida musiqa juda ham rivojlangan. Undan oldin xattotlik san'ati. O'sha davrning mashhur xattotlari Mir Ma'sum Olamiyon. Mana bu rasmda ko'rinib turibdiki, o'sha davrdagi xattotlik arab imlosini juda ham chiroyli qilib bayon etadigan mana shunday turlari bo'lgan ekan. Mana shu turlar asosida qo'lyozmalar ko'chirilgan. Mana shunday qo'lyozmalarni bizga Sodiq Jondoriy hamda Ahmad Donish, o'zi asli tarixchi bo'lsa-da, lekin u o'sha saroy kutubxonalarida ishlab, juda ham mashhur bo'lgan qo'lyozmalarni qo'l mehnati yordamida mana bunday xattotlik usullaridan foydalangan holda bizgacha yetkazib kelishgan ekan. Shuningdek, o'sha paytda Buxoro shoshmaqomi o'zining ayni avj pallasida edi. Chunki bu shoshmaqom yordamida 250 dan ortiq turli kuylar ijod qilingan ekan. Mana shoshmaqom haqida sizda albatta buzruk, rost, navo, dogoh, segoh va iroq kabi maqom turlarini siz bilasiz va bizda ham mana Prezidentimizning tashabbuslari bilan 2018-yilning 6-10 sentyabr kunlari o'sha Ko'hnakesh Shahrisabzda maqom festivali o'tkazildi. Bu maqom festivalida jami 73 ta davlatdan 300 ga yaqin ijodkorlar ishtirok etdi. Va shu yerda nutq so'zlagan prezidentimiz shunday bir gaplarni aytdilar. Maqom bu badiiy tafakkurning mahsulidir. Mana shu bizning maqomimiz bugungi kunda UNESCO'ning o'sha adabiyot xazinalari turkumiga yoki musiqiy xazinalar turkumiga kirganligining o'zi bu O'zbekiston uchun balki o'sha butun Buxoro yoki bizning o'sha xonliklar davridagi buyuk tarixiy merosimiz ekanligidan ham dalolat beradi. Bu maqomni biz asrab avaylashimiz, avlodlarga yetkazishimiz lozim degan gaplarni aytib o'tdilar. Demak, Buxoroda paydo bo'lgan maqom Shahrisabzda o'tkazilgan maqom festivalini boshlanishiga sabab bo'ldi va bu maqom namoyandalari haqida ham siz
o'sha davrdagi yoki hozirdagi maqom ustalarining asarlaridan bilib olasiz. Xo'sh, maqomda kimlarning she'rlaridan ko'proq foydalanilgan? Albatta, o'sha Fuzuli, Navoiy, Bedil g'azallari maqom kuylari sifatida ijro etilgan. Bu bizning boy tarixiy musiqiy merosimiz, aziz o'quvchilar. Ta'lim tizimi, xo'sh, Buxoro amirligida ta'lim tizimi qanday ekan? Boshqa xonliklarniki singari u yerda ham ikki bosqichda, boshlang'ich va yuqori. Boshlang'ich bu maktabxonalar, ular asosan o'sha masjidlar qoshida ochilgan. Yuqori esa madrasalar. Madrasalarda esa 3 bosqichda ta'lim jarayonlari olib borilgan. Va bularning orasida Amir Haydar shunday ta'lim islohoti o'tkazadi. U 1803-1804 yillarda barcha musulmonlar zaruriy bilimlarga ega bo'lsin degan farmon chiqardi. Va bu ta'lim islohotiga o'zini mansabdorlarini tayinladi. Ularning orasida jiyani bo'lgan o'sha Qarshibegi Said Ahmad Xo'javasliga shunday maktub yozadi. Siz ta'limga shunday maktablarga e'tibor qaratingki, har bir musulmon zaruriy bilimlarga ega bo'lsin. Amir Haydarning shaxsan o'zi o'sha madrasalarni nazorat qilib borgan. U Qur'onni yod bilgan va shaxsan o'zi borib madrasalarga tahsil bergan buyuk amirlardan biri bo'lgan ekan. Shuningdek, tarix darslari asosan u yerda muallifi noma'lum bo'lgan Tarix Iskandariy hamda 13-asrda yashagan o'sha Aloviddin Juvayniyning Tarixi Jahonkushoy asari tarixdagi asosiy darslik vazifasini o'tagan. Tarixi Jahonkushoy asarida o'sha 3 qismga, birinchi qismida Chingizxon va uning o'sha Chig'atoy ulusigacha bo'linish jarayonlari, ikkinchi qismida Xorazm shohlar va Mo'g'ullar bilan bo'lgan munosabatlar, uchinchi qismida esa aynan o'sha xonlik, amirlik davrlari haqida ma'lumotlar berilgan va bular madrasalarda asosiy darslik sifatida ko'rib chiqilgan ekan. Aziz o'quvchilar, siz Buxoro amirligida qanday ta'lim bo'lganligi haqida bilimga ega bo'ldingiz deb o'ylayman. Sizga mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlarni beraman. Darslikdagi 20-21 mavzular, ya'ni Buxoro amirligining tashqi siyosati va Buxoro amirligidagi madaniy hayot mavzularini qunt bilan o'qib, darsligimizning 79-betdagi mana bu tarzdagi jadvalni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Va bu jadvalni to'ldirish yordamida siz tarixdan olgan bilimlaringizni tahrirlay olasiz aziz o'quvchilar. Shu bilan bizning 8-sinf O'zbekiston tarixi darsimizning navbatdagi mavzusi yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Здравствуйте, ребята. Я рада вновь приветствовать вас. Начинаем урок литературного чтения. Приготовьте, пожалуйста, учебники, тетради, рабочие словарные, ручки. На прошлом уроке мы познакомились с вами с основными вехами жизни и творчества Сергея Александровича Есенина. А сегодня мы попытаемся заглянуть в его творческую лабораторию и познакомимся с идейно-тематическим содержанием его стихотворения «Задремали звезды золотые». Стихотворение «С добрым утром» «Задремали звезды золотые» было написано Сергеем Александровичем Есениным в 1914 году, в самом начале его творческого пути. Поэтому не отмечено ни душевным смятением, ни тоской. Поэту 19-й год. Он недавно приехал в столицу из деревни. И пока в его произведениях видна лишь красота природы, понятная ему почти так же, как творцу, да еще удаль молодости и некоторая сентиментальность. Певец родной деревни русской природы, эти штампы основательно приклеились к Сергею Александровичу Есенину еще при его жизни. Никому ни до, ни после
него не удавалось так передать не только красоту, но и тоскливое очарование села, заставить читателя почувствовать себя там, в описываемом лесу, на берегу озерца или рядом с избой. «С добрым утром» – лирическое произведение, на полутонах описывающее рассвет, спокойное и прекрасное природное явление. Стихотворение насыщено изобразительно-выразительными средствами. В четырех строфах уместилось столько красок, что раннее утро отчетливо видится читателю. Первую строфу можно полностью отнести к вступлению. Автор словно бросает легкие краски фона на холст. Если бы не название, читателю даже не было бы понятно, что речь идет о рассвете. Ни одно слово не указывает на время дня. Во второй строфе идет развитие сюжета. Уже яснее проступает движение в природе. Это обозначают несколько глаголов: улыбнулись, растрепали, шелестят, горят. Однако, почему происходят эти действия, снова нет прямого указания. И третья строфа стихотворения – явная кульминация и одновременный финал. Заросшая крапива описана выразительными, даже броскими словами, обрядилась ярким перламутром. Далее следует олицетворение, качаясь, шепчет, шаловливо и, наконец, прямая речь. Три слова, раскрывающие суть описываемого явления. «С добрым утром». Несмотря на то, что эта же фраза вынесена в название, она все равно остается до некоторой степени неожиданной. Это ощущение рождает сокращенная последняя строка. Четыре ударных слога вместо десяти. После плавного ритмичного повествования они будто бы будят читателя. Автор поставил последний энергичный мазок на холст. Природа ожила. Сонное настроение сию минуту развеется. Есенин раскрывает тему красоту родного края, беззаветной любви к нему. Так как таковых никаких проблем автор в своем произведении не поднимает. Он просто скучает по родным местам, просторам, с ностальгией и светлой грустью вспоминает о красоте предрассветного часа в своей малой родине, которая способна удивить внимательного и чуткого зрителя. Жанр стихотворения – пейзажная лирика. Красной нитью проходит пейзажная лирика через все раннее творчество Сергея Александровича Есенина. Она тонко передавала чистоту и искренность отношения поэта к родным местам. Направление стихотворения – новокрестьянская лирика. Есенин входил в число русских поэтов Серебряного века крестьянского происхождения. Молодой Сергей стремился показать читателю удивительный мир русской природы в его первозданном виде. Размер стихотворения – пятистопный ямб. Автор написал это стихотворение, чтобы показать, какой волшебной бывает природа на рассвете, когда все еще только пробуждается, открывается навстречу ласковым солнечным лучам. Поэт хотел передать свое трепетное отношение к явлениям природы. Есенин рисует образ русской природы как что-то живое, доброе и очень красивое. Такое восприятие мира свойственно фольклорным произведениям. Вообще, вся система образов неразрывно связывает авторское произведение с устным народным поэтическим творчеством. Благодаря такому приему чувствуется преемственность есенинского творчества, ведь он сам вырос в деревне и слушал сказки, прибаутки, загадки, в которых природа оживала.
Центральным персонажем стихотворения можно назвать саму природу в ее разнообразных проявлениях. Звезды, березки, затон, крапива. Все это такое родное и живое и составляет ткань стихотворения, создавая действие произведения. В стихотворении нет явного лирического героя. Однако кто-то наблюдает эту картину и кому-то крапива шепчет «С добрым утром!». Условно можно сказать, что все-таки в произведении присутствует скрытый лирический герой, от лица которого мы и видим чудесное пробуждение природы. Скорее всего, это художественная проекция самого Есенина, не раз наблюдавшего подобные рассветы в Рязанской деревне. В чем же заключается значение и актуальность стихотворения? Прежде всего, произведение «С добрым утром» помогает понять, насколько поэт любил и тонко чувствовал природу, красоту родной природы. Оно открывает читателю Есенина-имажиниста во всей силе его таланта. Любить родину, чувствовать ее и восхищаться красотой родных просторов должен уметь каждый человек. Стихотворение актуально до сих пор, ведь оно вызывает чувство гордости и радости за те места, где ты родился и вырос. Стихотворение написано простым, но очень ярким, образным языком. Автор не использует никакой высокой лексики, но, несмотря на это, создает поистине волшебную картину. Чему же учат стихотворение Сергея Александровича Есенина «С добрым утром» или «Задремали звезды золотые»? Стихотворение учит особенно бережному и трепетному отношению к родине, к природе и ко всему, что окружает человека. А теперь, ребята, решим лингвистическую задачу. Прочитайте внимательно стихотворение «С добрым утром» на странице 135 ваших учебников. Найдите в нем эпитеты, метафоры и олицетворения. Выпишите их в тетради. При решении лингвистической задачи, ребята, вспомните, что такое эпитет, метафора и олицетворение. Я напомню их. Эпитет – это художественное определение. В отличие от обычных определений, эпитеты являются важнейшим средством, важнейшим изобразительно-выразительным средством, служащим для создания емких, выразительных и оригинальных образов. Что же такое метафора, ребята? Давайте вспомним. Метафора – это использование слова в переносном значении. В отличие от сравнения, в метафоре предмет сравнения не называется, но подразумевается. Что же такое олицетворение, ребята? Давайте вспомним. Олицетворение – это художественный троп, основанный на наделении предметов свойствами живых существ. Вспомнили, да, ребята? В стихотворении «С добрым утром» Сергея Александровича Есенина очень много художественных тропов. Он, поэт, умело использует изобразительно-выразительные средства языка для создания образности стихотворения. Ну что, ребята, справились с заданием? А теперь давайте проверим. Все стихотворение построено на олицетворении окружающей природы. Звезды задремали, улыбнулись сонные березки, растрепали шелковые косы. Крапива шепчет шаловливо. Как видим, в этом стихотворении три олицетворения, ребята. У вас тоже так же? Молодцы. Эпитеты. Какие же эпитеты использованы Сергеем Александровичем Есениным для создания образности стихотворения? Звезды золотые, шелковые косы, сонные березки. Верно, ребята.
А теперь посмотрим, какие же метафоры использованы поэтом. Сергей Есенин использует в стихотворении метафоры. «Задрожало зеркало Затона», «Румянит сетку небосклона». У вас тоже так же, ребята? Замечательно! Вы отлично справились с заданием. А теперь, ребята, я попрошу открыть ваши словарные тетради и записать новые слова и выражения, с которыми мы познакомились на протяжении нашего урока. Трепетное отношение. Хурмат блян муносабатта болеш. Сентиментальность. Сентименталлик. Затон. Дарьё колтыгы. Плетень. Четан девор. Удаль. Джасорат. Заводь. Дарьё халкасы. Очарование. Джозыба. Ностальгия. Комсаж. Холст, полотно, крапива, кчитке. Прошу запомнить значение и правописание новых слов. Ребята, прошу обратить внимание, что же такое плетень, четан девор. Вот на мониторе мы видим плетень. Это слово использовано автором стихотворения. Затон. Что же такое затон, ребята? Дарьё колтыгы. Вот затон мы видим на картине. Крапива. Кчытке. Что же такое холст? Холст. Полотно. Вот на мониторе мы можем видеть виды холстов. Задание для самостоятельного выполнения. Выучить наизусть стихотворение Сергея Александровича Есенина «С добрым утром! Задремали звезды золотые». Наш урок подошел к концу. Спасибо за внимание. До свидания. До новых встреч. Берегите себя и своих близких. Bonjour chers élèves, aujourd'hui on commence avec vous notre leçon de français pour les 8e classes. Et aujourd'hui on va apprendre avec vous un nouvel thème qui a le titre intérêt et goût personnel. Assalamu alaikum qadrli o'quvchilar. Bugun siz bilan navbatdagi fransuz tili darsimizni boshlaymiz. Demak, bugungi darsimiz 8-sinf o'quvchilariga bag'ishlangan bo'lib, mavzuyimizning nomi shaxsiy did va qiziqishlar. Allez, faites attention, on commence notre cours d'aujourd'hui. Comme toujours, on va faire avec vous un petit plan de notre cours. Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui avec vous? Aujourd'hui, on va vérifier vos devoirs à la maison. On va parler des intérêts et des goûts. On va apprendre dans la partie de grammaire l'emploi de COD et COI, et le pronom chacun. Et bien sûr, dans la partie de civilisation, on va découvrir avec vous l'événement Semaine de goût. Si vous avez bien compris, on continue avec vous, comme toujours, par la vérification du devoir. Siz bilan darsimizni uyga vazifani tekshirish bilan davom ettiramiz. Quel était le devoir à la maison? Le devoir à la maison était de faire l'activité 4 à la page 62. Demak, uyga berilgan mustaqil topshiriq bu kitobimizning 62-chi sahifasida berilgan 4-chi mashqni bajarishdan iborat edi. Il fallait faire des phrases. Il fallait associer les mots au nom des fêtes. Demak, berilgan so'zlarni jadvaldagi bayram nomlariga to'g'rilab yozish kerak edi. On va commencer à lire les mots qui sont donnés sur le schéma. Bûche, apparition, crêpe, minuit, galette, veau de bonne année, chrysanthème, couronne, sapin, tombe du soldat inconnu, roi mage. Bon, maintenant, les fêtes qui sont proposées pour ces mots, c'est le 9 mai, la fête d'armistice, le 1er novembre, la Toussaint, le 2 février, le chant d'alheure, le 1er janvier, le jour de l'an, le 6 janvier et bien sûr l'épiphanie.
Si vous êtes prête, on va regarder l'exemple. On va suivre l'exemple qui est proposé pour faire cette activité. Crêpe, masque, c'est pour les fêtes Mardi Gras et le carnaval. Maintenant, on va corriger avec vous ensemble. Allez, crêpe, masque, bien sûr, ce sont les mots qui concernent le Mardi Gras et le carnaval. Minuit, sapin, veau de bonne année, c'est concerne, on peut associer avec le nom de la fête le jour de l'an. Les mots suivants, galette, couronne, roi mage, c'est bien sûr la fête l'épiphanie. Les crêpes, encore, on prépare pendant le chandaleur, le dernier jour, le Mardi Gras. Et les chrysanthèmes, tombe du soldat inconnu, c'est bien sûr pendant la fête de Toussaint. Et la dernière, c'est la bûche de Noël. On prépare ce gâteau pendant le Noël. Ko'rib turganingizdek, berilgan so'zlarni biz bayram nomlari bilan moslashtirdik. Demak, quymoqlar va maskalar bu albatta Mardi Gras va Karnaval bayramlarida ishlatiladigan so'zlar. Yarim tun, archa va yangi yil tilaklari. Albatta bu so'zlarimiz bizda yangi yil bayramiga to'g'ri keladi. Keyingi so'zimiz albatta crêpe, ya'ni quymoqlar. Bu yuqorida aytib o'tganimizdek, shondaloq bayramining oxirgi kuni, ya'ni Mardi Gras'da tayyorlanadigan taom. Chrysanthème tombe du soldat inconnu. Xrizantemalar va notanish askar monumenti albatta bu La Toussaint barcha avliyolar kuniga to'g'ri keladi. Va albatta Noel bayramı uchun, bu diniy bayram uchun bizda La Bûche de Noël, ya'ni bu shirinlik pishiriladi. Si vous avez bien fait ce devoir, bravo à vous. Et maintenant, on continue notre leçon. On continue avec vous, bien sûr, en regardant la vidéo. Regardez la vidéo où on exprime ses goûts et ses personnels. Quels sont tes loisirs préférés ? J'adore aller au cinéma et faire du shopping. Tu aimes regarder la télé ? Non, je n'aime pas beaucoup. Je préfère lire. Est-ce que tu aimes la musique ? Oui, j'aime beaucoup. Tu aimes le foot ? Non, je n'aime pas du tout. Moi, j'adore regarder la télé. Et toi ? Moi, je préfère aller au cinéma. Voilà, comme vous voyez, on a regardé avec vous cette petite vidéo de jeunes filles parler de leurs intérêts et de leurs goûts concernant leurs loisirs. Aynan ko'rib o'tgan videoyimizda bu ikki yosh o'quvchi bir-birlarining bo'sh paytidagi yoqtiradigan mashg'ulotlari haqida gapirishdi. Maintenant, je vous propose de faire une petite activité d'après cette vidéo. Endi bu video bo'yicha siz bilan kichik bir mashqni bajaramiz. Faites attention. Qu'est-ce qu'elle aime bien et qu'est-ce qu'elle n'aime pas? Aynan bu o'quvchi qiz bo'sh vaqtida nimalar bilan shug'ullanishni yoqtiradi va nimalar bilan shug'ullanishni yoqtirmaydi. Est-ce que vous vous souvenez bien la vidéo? Bien sûr. Elle aime bien aller au cinéma, faire du shopping, la lecture et la musique. Et bien sûr, elle a nommé encore les activités qu'elle n'aime pas bien regarder la télé et le foot. Si vous avez bien répondu à cette question-là, bravo à vous. Et maintenant, j'espère que vous avez bien compris de quoi on va parler pendant notre cours. On va apprendre aujourd'hui de parler de nos intérêts et de nos goûts personnels. Agar siz bu videoni ko'rib savolga to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, demak mavzuyimizning asosiy mohiyatini tushundingiz. Bugungi darsimizda siz bilan fransuz tilida o'zimizning qiziqishlarimiz va bizga yoqqan va yoqmagan narsalarni qanday fransuz tilida ifoda etishni o'rganamiz. Maintenant, on continue avec vous. On continue avec vous notre cours en lisant le dialogue entre Nadira et Hélène. On commence la lecture. Sais-tu, Hélène, pourquoi je veux que nous allions voir un spectacle dans ce théâtre ? Je ne le sais pas, mais j'ai entendu beaucoup parler de ce théâtre, de son bâtiment, de son histoire, du jeu de ses acteurs. Ah, je vois que je ne me suis pas trompée en choisissant ce théâtre. Mais Nadira, tu peux me dire quelles pièces sont à l'affiche ?
Bien sûr, je ne connais pas tes goûts, mais je pense que tu seras contente d'y aller, car ce théâtre présente tous les genres de pièces, les drames, les comédies, les pièces classiques comme Othello, les pièces contemporaines comme Révolte de Belle-Fille. Voilà, on a fini avec vous la lecture de la première partie du dialogue. Et maintenant, je vous propose de décrire les mots nouveaux et les apprendre. Commençons. Le jeu des acteurs. Aktörlerin icrası. Se tromper. Adaşmak. Une pièce. Sahne korunuşu. Un genre. Tur. Harkhal. Turdagi. Contemporaine. Zaman avi. La révolte des belles filles. Bu sahne asarının nomi. Kelinlar qo'zg'oloni. Maintenant, on commence avec vous la lecture de la deuxième partie du dialogue. Endilikda siz bilan dialogimizning ikkinchi qismini o'qib tarjima qilamiz. On commence, faites attention. Les pièces contemporaines, je les aime beaucoup. C'est la vie de nos jours et surtout la vie de la jeunesse. Et quelle pièce allons-nous voir? C'est à toi de choisir le spectacle et le jour de la sortie. Quant à moi, j'aime tous les spectacles de ce théâtre. Surtout les comédies, comme Révolte des Belles-Filles, où le jeu des acteurs est parfait. Eh bien, moi aussi, je veux voir cette pièce. Allons le voir ce dimanche. On la donne ce jour-là. Voilà, on a lu avec vous. On a fini la lecture de la deuxième partie. Maintenant, faites attention aux mots nouveaux et écrivez-les dans vos cahiers. La sortie. Çıkış günü. Yani dam alış günleri birer bir joyga çıkış üçün. Maintenant, voilà, après avoir lu le dialogue, maintenant je vous propose une petite activité à l'aide des images concernant la pièce La révolte des belles-filles. Et ce que vous devez faire maintenant, c'est il faut trouver les bonnes images qui correspondent à cette pièce de théâtre. Bon, avez-vous trouvé? On commence à corriger ensemble. Demak, bu berilgan mashqda siz dialogdan kelib chiqqan holatda to'g'ri rasmlarni tanlashingiz lozim. Aynan bu rasmlar Kelinlar qo'zg'oloni sahna asariga oid bo'lishi lozim. Si vous commencez, voilà, vous avez 6 images. Bien sûr, Othello ne correspond plus. On va rajouter. Et la deuxième image qui est montrée au milieu, c'est une photo de cinéma. Et bien sûr, qui est donnée à gauche, qui est donnée à droite sous la première image, c'est aussi l'image du film de ce roman. Bien sûr, on a seulement deux photos, deux images qui correspondent bien à cette pièce de théâtre. Bravo à vous! Maintenant, on continue avec vous, comme toujours, en apprenant une règle grammaticale dans notre cours. Aujourd'hui, on va apprendre avec vous l'emploi des COD et COI. Ça veut dire quoi, COD ou bien COI? Fransız tilida aynan COD va COI sözləri nimani anglatadi? Albatta bular, c'est un complément d'objet, yani vositali va vositasiz to'ldiruvchilar. Bu nima va ular nima uchun ishlatilinadi? Faites attention, on commence. Un complément d'objet. Comme on savait bien, pour parler bien en français, pour parler complètement quelque chose, pour donner une information, on a besoin toujours d'un complément de verbe. Faites attention à cette phrase. Comment il faut identifier où est le COD ou bien le complément d'objet dans la phrase? Je mange une pomme. Bon, dans cette phrase, je, bien sûr, c'est un sujet. Mange, c'est un verbe. Et comme vous voyez, une pomme, c'est un complément d'objet. Et sans complément d'objet, on n'a pas une phrase complète. Ou bien, on n'a pas une phrase avec un sens. Agarda siz e'tibor bilan qaraydigan bo'lsangiz, gaplarda to'ldiruvchilarni qanday ajratib olishimiz mumkin?
Ko'rib turganingizdek, je mange une pomme. Men olma yeyapman so'zida men je ega, mange yeyapman kesim va une pomme nimani? Aynan olmani yeyapman. Ya'ni olmani so'zi bizda to'ldiruvchi vazifasida ishlatilindi. Albattaki, agarda biz to'ldiruvchini gapdan olib tashlasak, gapimiz to'liq bo'lmaydi va umumiy ma'no kelib chiqmaydi. Je mange sans complément d'objet. Maintenant, faites attention à la diapositive suivante. Pourquoi on utilise les COD dans les phrases? Pour préciser le sens du verbe, albatta fe'lning ma'nosini aniqlashtirish uchun ishlatamiz. On emploie encore directement relié au verbe pas de préposition. Albatta so'zlar hech qanday predloksiz fe'llarga qo'shiladi. Bien sûr, ce sont les verbes transitifs directs va bu o'tmli fe'llardir. On peut encore identifier le COD en posant la question à la phrase. Par exemple, je regarde la télévision. Je regarde quoi? Bien sûr, la télévision. Men televizor ko'ryapman. Demak, gaplarimizda aynan to'ldiruvchilarni qanday aniqlashimiz mumkin? Albatta, bu savol berish yo'li bilan. Je regarde la télévision. Men televizor ko'ryapman. Ya'ni men nimani ko'ryapman? Quoi? La phrase suivante. J'aime chanter. J'aime quoi? J'aime bien sûr chanter. Chanter, c'est le CED, le complément d'objet direct. Maintenant, la règle suivante, bien sûr, les compléments d'objet indirect, yani voici tali toldiruvchilar, fransuz tilida qanday ishlatilinadi va qay holatda. On va utiliser le complément d'objet indirect indirectement relié au verbe. Bu vositali to'ldiruvchi bizda fe'lga vosita orqali, ya'ni biror bir predlog yordamida bog'lanadi. Masalan, a, de. Et ce sont les verbes transitifs indirects. Si vous avez bien compris, c'est très facile d'identifier les COI dans les phrases. Comment? Bien sûr, en posant des questions. J'ai besoin de vacances. Albatta vositali to'ldiruvchilarni ham gapda bemalol biz ajratib olishimiz mumkin va albatta bu to'g'ri savol berish yo'li bilan. Savollarni berishda biz albatta gapda ishlatilgan predloglarni e'tiborga olamiz. Par exemple, j'ai besoin de vacances. Menga ta'tillar juda ham kerak. J'ai besoin de quoi? Menga nima kerak? De vacances. La phrase suivante. J'ai téléphoné à ma mère. Comme vous voyez, dans la deuxième partie, on a utilisé la préposition à. Et maintenant, on va poser la bonne question à la phrase. J'ai téléphoné à qui? Mien, kimga telefon qildim? Onamga, ya'ni ga predlogi ishlatilganligi uchun biz bemalol gapda vositali to'ldiruvchini aniqlashimiz mumkin. Si vous avez bien compris, maintenant faites attention aux phrases qui sont proposées dans votre manuel de français. Elle me connaît, elle te connaît, elle le connaît, elle la connaît, elle nous connaît, elle vous connaît, elle les connaît. Ko'rib turganingizdek, bu yerda to'ldiruvchilar olmosh vazifasida keldi va ular fe'ldan oldin ishlatilinyapti. Keyingi holatda il me telefon, il te telefon, il lui telefon, il nous telefon, il vous telefon, il leur telefon. Albatta bu yerda ham vositali to'ldiruvchilarimiz gapda olmosh vazifasida kelganligi uchun ular gapda fe'ldan oldin joylashdi. Va tarjimada u menga telefon qilyapti, u senga telefon qilyapti, u unga telefon qilyapti. U bizga telefon qilyapti. Ou sız ge telefon qilyapti. Si vous avez bien compris la règle, comme toujours, je vais finir notre cours de français en donnant le devoir à la maison pour la leçon suivante. Et votre devoir à la maison, ça sera de lire le texte à la page 76 et dire quel est l'objectif de l'événement de la semaine de goût.
Qadrli o'quvchilar, shuning bilan bugungi fransuz tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi va sizlar uchun keyingi darsga berilgan mustaqil topshiriqning vazifasi quyidagicha. Demak, kitobimizning 76 sahifasida berilgan matnni o'qiymiz va Semaine de goût, ya'ni tam haftaligi haqidagi ma'lumotni o'qib, uning asosiy maqsadlari nimada ekanligini yozishimiz lozim. Si vous avez bien compris notre leçon d'aujourd'hui, j'espère que vous pourrez faire votre devoir à la maison à l'aide de votre professeur de français ou bien à l'aide de vos parents. Et je vous souhaite beaucoup de courage et une bonne santé dans vos études. Au revoir, à la prochaine fois.